Lekin siz aytayotgandek audio zapis bo'yicha o'sha ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat tartibini saqlash boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi oxiriga yetkazilyapti. Bu bo'yicha tayyorlangan xizmat tekshiruvi yakuni bilan bugun mana ularga chiqamiz deb baholadim. Tushunarlimi? Balki o'sha to'liq holatda yoritib ma'lumotni keltirib, ish tomonidan o'sha natijasi albatta xulosasi ham berildi. Tushunarlimi? Hozir endiga ruxsat bersalaringiz, ruxsat bersalaringiz. Yo'q, bitta savolim ochib qolyapti-da, sizning munosabatingiz qiziq mana shu holatga. Qanday munosabat bildirgan bo'lardingiz? O'sha rahbarda, o'sha o'rinbosaringizda shunday yuklamoq bo'lgan. To'g'ri. Bu yerda imennoy, mana yana qaytarib aytmoqchiman, hammaga tegishli. Yuklama qo'yilmaydi. Yuklama qo'yilmagan. U yerda sen bugun mamuncha protokol yozasan, sen bugun mamuncha qilasan deb. Lekin e'tibor ber, yana qaytaraman. Vazifa qo'yildi. Qaysi yo'nalishga ko'proq e'tibor berish kerak? Tushunasizmi? Qaysi yo'nalish? Mana hozirda piyoda tadbirimi? Mana hozir piyoda oyligi ketyapti. Piyoda diqqat piyoda ketadi. Ko'proq piyodalar qoidabuzarliklari bilan ishlashimiz kerak. Mana ularga hozir shunaqa vazifa qo'yildi. Ko'proq qoidabuzarlik. Sababiki 37-40% piyodalar bilan bog'liq. Masalan, deylik, mana qarang. Mas haydovchilar bilan bog'liq masalaga jiddiyroq e'tibor beryapmiz. Sababiki 2021 yil davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalarida o'lganlar soni mast haydovchilar tomonidan sodir etilgan yo'l transport hodisasi bo'lgan soni 700% oshib ketgan. Bu yo'nalishda mast bilan bog'liq mast transport vositasini mast holatda boshqarib ko'chada bemalol yurgan haydovchiga nisbatan ishlashimiz kerakligiga o'zi bu signalimizga demoqchiman. Mana shulardan e'tibor bering. Tushunasizmi? Bu qanday talab qo'ymasa ham g'ayni vazifasida ishlayveradi. Bo'lmaydi. Mana qarang, mana shu yerda qo'yilmaydi. O'rinbosaringiz noto'g'ri gapirgan. Yo'q, sizning shaxsiy ma'lumotingiz. Men to'g'ri gapirdi, u noto'g'ri gapirdi degan to'g'ri so'z har qaytarganim yo'q. Men hozir vazifani tushuntiraman sizlarga aytganingiz bo'yicha. Agarda bir uyga, mana bunday qildim. Bir uyingizga bir odamni olib ketdi, ustani olib ketdi. Masalan, bir tom yopib turibdi, bir remont qilmoqchimiz. Siz ustiga vazifa qo'yasizmi? Vazifa. Eshitdingiz mana hozir men siz gapingizga kelmoqman. Vazifa emas, bu yerda yuklama qo'yilgan. Yo'q. Mavzuni cheklashtirmaylik, aniq javob. Yuklama noto'g'ri qo'yilgan. Agar u gapi noto'g'ri aytgan, hozir vazifasi bo'yicha xizmat tekshiruvi o'tkazilgan. İyi hizmet tekshiruvi yakunlarini mana sizlarga e'lon qilaman. Men uni to'g'ri qo'ygan demayman, lekin vazifasi to'g'ri tushunmayapman hozir. Ko'chada vazifasini tushunamiz. Biz faqatgina munosabatimiz kerak. Yuklama alohida yuklama qo'yilmaydi demoqchiman. Vazifalar belgilab berildi. U holat bo'yicha noto'g'ri qo'yilganligi bo'yicha xizmat tekshiruvi o'tkazilyapti. Yakunini o'ma vaqtda qilib aytib xulosasini berib, yo'q, yo'q.